To'rt yurasizlar. Zebo. Nega kerak? Zebo. Uch tomondan yuring. Uch tomondan. Asli hozir mana yur. Uni domdan bitta chiqib bo'lding, bo'ldi, chiqish mumkin emas Benim qarshi. anamı? Mana akang yurib turgan 3 dona yur. Uch. Ha, 1 2 3 bor. Tashlang. Birlar. Ikki. Birlardan to'rtta bir yurishing kerakda. 1 2 3 to'rtta. Nimaga? Shunaqa birlar tushsa shunaqa bo'ladida. Bir lar. Ha. L A R. Bir. Mana qara. Mana bitta yurding. Xohlasang ikkita yurib ketaverasan. Domdan bitta chiqish kerak. Bitta. Bitta. Mana yurasan mana. Ikkita, uchta, to'rtta yurib Men ko'rsan bo'ladi. emas. Men yurmoqchiman. Ha. Yo'q, u pastda odam bor, tosh bor-da. Yuraversin. Tosh yo'q bo'lishi kerak. Toshni ustidan sakrab o'tishing kerak. Ikki bo'lsa tushishi mumkin o'lani. Pastga tushishi mumkin ikki bo'lsa. Ikki ochiqda, ikki, uch tushsa yurasan. Bir bo'lsa pastda tosh turadi-ku. Yatı. To'rtta yuraman shunda ozmon uchta yurdim. Yo'q, to'xtang. Bitta yurding. Mana bitta tushding. Bitta, endi mondan Ha. Ikki, ikki, uch, to'rt bo'ldi. Ha. tosh. Sen ham tashlarlar. Besh, uch, sakkiz. Ha. Ashuni Mo 5ta. mana mana Mana, qo'y. Sen mana yur, sen o'nini yurgin-da. O'nini yur. 5 yur ashuni chekiga. Nima? Ha. 5 bo'ldi, endi 3 yur, 3 pastga tush. Mana 1 2 3 3 tosh ochig'iga pastga tush. Meka. Ha. Xullas hammasini menga olib kelib olib turib, keyin chiqarishni boshlaydi. Ha, bo'ldi. Men bildim buni.